иттардан үмүтүмдөн, лекин ташкарыга чыкмайм. Шунака эмес. Мен маскарабызга хавас кылам. Чүнки маскарабыз дайыма күлүп жүрөт. Дарды ичинде болот, лекин ташкарда инсанларга күлүп жүрөт. Эмнеге маскарабыздын иши шуда. Мен хам худу улардай болуп турдум. Шунусу жакшыроо экен. Ачкы күнүнө мен коларым. Бүгүн эч нерсе болбойт. Бүгүн эч көп болот. Азыр ам базы пайдалары көп турат. Эме деди? Эң арзан деме, вафли арзан да. Вафли отуруп, чай менен вафли менен атып. Эй болот. Чүнкү кам көпүрө болот, кам арзан да. Ошончо. Күш бүшөм алып жеп турасыңбы? Күчлүү катлы. Oxirgi marta silab faqat bular bilan faqat qachon qilsam ovqatlanaman. Hali to'yda go'sht yeganingiz bo'yichami? Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Barchangizga yana bir bor Saydil juma yo'm muborak bo'lsin. Bugun 9-avgust juma kuni, kecha payshanba kuni ehson olib chiqqan edik Murodjon ukamiz sifatida. Ukamiz yetimlik holatida, chin yetim va undan tashqari birinchi guruh nogironlik holatida shu ukamizni uylik qilamiz va bir yaxshi qiz topgan to'yini qilamiz. To'yga homiy topganmiz. Uyga pul qilamiz edi, endi biz har hafta olib chiqqanligimiz uchun qanaqadir homiylarimizga ham rahmat, qo'ldan kelgancha tarqatib, qo'ldan kelgancha hissasini qo'shyapti. Mana hozir 77 million 800 ming kartalarimizga tushgan. Undan tashqari bir Zulayho degan opamiz ota-onalar haqlariga, o'zining haqlariga yolg'iz ayol ekan. Haqlarimga duo qilib qo'ysin deb 100 dollar berdi. Undan tashqari 1 million bir akamiz ota-onamning haqlariga deb duo qilib berdi. Undan tashqari hali kechasi bugun kechasi yetib keladi Andijondan bir akamiz 500 dollar jo'natyapti. U aniq 78 million 800 dollar kamay hisoblaganlardan. Murodjon bir haqqi duo qilib qo'yasan. Amin. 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 Mana bizga yordamini ayam etgan barcha saxovat peshalardan Allohim o'zi rozi bo'lgan. Inshaalloh martabalari ulug' bo'lsin. Shunaqa saxovat peshalar insonlar ko'paysin. Nasib bo'lsa inshaalloh niyatim jannatlarda ular bilan ko'rishish va shu Alloh oldiga mana shu insonlar menga yordamini ayamadi deb inshaalloh yorug'ingiz bilan shularni jannatlarga kirishlarini nasib qilgin. Yana bir bor rahmat deb qolaman. Azizlar, biz Murodjon bilan kelishdikda, endi bu Toshkent shahrida bilasiz, bitta uy o'rtacha 40-50 ming dollardan oshib, o'rtacha 50 ming dollarga ikki xonali, endi bir xonalarga oladigan bo'lsak, ertaga xudo xolisi uylaganmiz, lekin farzandlar bilan ikki xona qila olmaydi, balki bir yo'l ikki xonali qiladigan bo'ldik-da. Xudo xolisi 2-3 ta uy quruvchi firmalar bilan harakatdamiz. Bosh to'lovga 80 millionni to'laydigan bo'lyapmiz-da. Agar imkoni bo'lsa har 2 oyda bir sutkaga Murodjonni olib chiqib turib, mana 1 yilda uyni uzib yubormoqchimiz sizlar bilan. Bir sutkaga bir sutka olib chiqamiz-da. Mana shu videoni eslab qolinglar. Tepaga admin telefon nomerini qo'yib qo'yaman. Yana kimdir naq bermoqchi bo'lgan bo'lsa, telefon qilsalar karta qo'ymayman. Imkon qadar telefon qilib, mana hissasini qo'shmoqchi bo'lganlar, telefon qilsalar Murodjonni o'zining nomerini beramiz yoki bog'lanib, aka saqil berib kelsalar bo'ladi. Bu 1 2 shunaqa agar uy qurayotgan firmalar, o'sha xususiy firmalar bo'lsa, ko'rib qolsanglar bizga aloqaga chiqinglar quyidagi admin nomeriga. Mana 80 million boshiga to'lovni qilamiz sizlarga. Undan keyin 2 oy 2 oyda bir sutkaga olib chiqib 80 million 100 million qilib, 1 yilda to'laveramiz uylar. Bizga bitgan tayyor uy bo'lsa, Murodjon. Shunaqa qilib o'rlar. Azizlar, ushbu videoni imkon qadar tarqatib qo'yinglar. Shuncha tarqatdinglar, yana bitta tarqatib qo'yinglar. Qaysidir homiylar chiqib, biz yana yordamlashamiz deb qolsa, uy olgandan keyin men to'lashaman deb qolsa, kartasini olib, savobiga sherik bo'lasizlar. Hamma ehson qilganlardan Alloh rozi bo'lsin. Rahmat. Alloh rozi bo'lsin sizlarga. Birinchi hamma omonatingiz bizda turadi. Chunki 3-4 kun ichida xudo xolisa shunaqa homiylar chiqib, uylar bo'lsa biz beramiz deb bo'lsa, o'shalarga bosh to'lovini qilib yuboramiz. Eshitdingizmi? Sizda tursa biz xavotir olamiz. Kelishib qoldingizmi?